Tam şunday qalardı, dedim men. Keyin Keti osha grafadagi tasdiqlash so'zini ko'rsatib dedi. Bu esa aqlli otangiz iste'dodi, raqam va fakt izlovchi tabiiy iste'dod egasi bo'lgani uchun ta'lim tizimida yuqori mavqega erishgan. Demak, har birimizning to'rtala grafada ko'rsatilgan iste'dodimiz mavjud ekan, dedim men. Men 12 xil iste'dod turlarini ajratdim. Har birimizda har grafadagi bir iste'dod turidan 4 xil iste'dod mavjud. Kimligingizni va atrofingizdagilar kimligini aniqroq bilishingiz uchun bu tablitsani yaxshilab o'rganib chiqish zarur. Bir-birimizni yaxshiroq tushunish o'zaro farqli tomonlarimizni hurmat qilishga, birga ishlash va yashash davrida ijobiy muhit paydo bo'lishiga olib keladi. Jamoat bo'lib ishlaganda bir o'zingiz hal qila olmagan muammolar samarali ravishda o'z yechimini topadi. Odamlar orasidagi farqda omad borligini ko'ra biling. Sizning yoningizda birga ishlayotgan odamlar qobiliyatlari va iste'dodlarini hurmat qilishni o'rganing. Berahim raqobat davrida muvaffaqiyatli biznes qurish uchun mavjud bo'lgan barcha 12 xil iste'dodlar birlashmasidan safarbar qilish lozim. Hozirgi davrda diktator odatlariga ega bo'lgan boshliqning muvaffaqiyatga erishishi amri mahol. Unda ko'p bo'lganda 9 xil iste'dod bo'lishi mumkin. Shuning uchun odamlar va jamoalar samaradorligini oshirish, har bir jamoa a'zosining o'ziga xos bo'lgan hurmatini o'rniga qo'yish muhim rol o'ynaydi. Jamoada har bir odam muhim. Endi entuziast grafasini atroflicha ko'rib chiqamiz. Bu grafada sizning iste'dodingiz improvizatsiya so'zi orqali ifodalanadi. Sizdagi instinkt tavakkal qilishga, o'zgarishlar kiritishga, tajriba qilishga, yangilik yaratishga, oxirini o'ylamasdan ish boshlashga, muvaffaqiyatsizlikka uchrash va uni tuzatish kabi ko'p o'ylab o'tirmasdan tez ish boshlab yuborishga undaydi. Ko'pchilik bir necha kunlab munozara bahs olib boradi. Komissiyalar tashkil qilib, ishni bir qadam ham oldinga siljiy olmagan vaqtda siz qo'qqisdan ishni boshlab yuborasiz. Tavakkal qilib, ishni to'xtab turgan joydan yo'qotish iste'dodingizning bir qirrasi hisoblanadi. To'g'ri aytasiz. Men qandaydir g'oya bilan ilhomlansam, tezda uni ro'yobga chiqarishga intilaman. Ba'zan o'ylamasdan ish tutaman. Hovuzning chuqur tomonidan o'zimni suvga tashlaymanda, cho'ka boshlayman. Lekin suvdan omon chiqib olganimdan so'ng o'zimni aqlliroq sezaman, chunki endi tajribam bor. Hamma velosiped uchishni qanday o'rgansa, men ham xuddi shunday o'qiyman. Boshqa tomondan esa buni qanday bajarganimni odamlarga tushuntirib bera olmayman. Sababi men aqlim bilan emas, badanim bilan o'qiyman. Shuning uchun otam bilan kamdan-kam golf o'ynar edik. U shamol yo'nalishini, teshikchaga bo'lgan masofani, yerning yotiqligini, hatto o't olan qaysi tomonga qishayganini hisobga olib, keyin koptokka urardi. Men esa koptokni urib, so'ng xatoim nimadaligini aniqlardim. Siz jamoaviy o'yinlarni yoqtirasiz, shundaymi? So'radi Keti. Ha, menga rugby yoqadi. 8 kishi bo'lib qayiq suzishda men kapitan bo'lardim, lekin hammasini bir o'zim bajaradigan sport turi menga yoqmasdi. Men buni tushundim. Muvaffaqiyatga erishish uchun sizga jamoa zarur. Siz boshqalar iste'dodini hurmat qilasiz. Ba'zi bir odamlar bir o'zi muddasidan chiqaman deydi, lekin mo'ljallagan manziliga yeta olmay charchaydi. Kattalar uchun Kolbi testi natijasi. Jon Dou uchun 8274. Kolbi bo'yicha aktivlik koeffitsienti diagrammasi. Mening muvaffaqiyatga erishgan ba'zi do'stlarim faqat o'zining kuchiga ishonib harakat qiladi. Men esa jamoa tuzishni va unga tayanishni afzal ko'raman. Bir o'zim qolsam o'zimni noxush sezaman. Ishimga yordamlashayotgan odamlar atrofimda ko'p bo'lishini istayman. Mening boy otam biznes jamoaviy o'yin derdi. Shuning uchun u atrofiga aqlli odamlarni yig'ib, moliyaviy muammolarni birgalikda yechardi. Sizning aqlingiz ham qolishmaydi agarda jamoadoshlaringiz iste'dodini siznikiga qo'shsa, o'yinni butun maydon bo'yicha nazoratga olib, birgalikda har qanday boshqotirmani yecha olasiz. Sizda bolalar uchun Kolbi testi bormi? So'radim men. Ha, bizda 5-sinfdan boshlab Kolbi testini o'tkazish mumkin. Bundan tashqari o'spirin bolalar uchun ham test ishlab chiqilgan. Agarda testlaringiz orqali bolalar o'z iste'dodlarini aniqlab, o'zlariga qulay o'sish usulini tanlab olishsa, bajarish, xato qilish, tuzatish usuliga nisbatan bir necha yillar tejab qolardi, derdim men. Shuning uchun ham men bu ish bilan shug'ullanmoqdaman, dedi Keti. Shu bilan biz xayrlashdik. Keti Kolbi o'zi kim? 1985-yili Time jurnali Keti Kolbini 7 amerikalik yil odam nomzodlaridan yangi pioner sifatida e'lon qildi. Bundan tashqari Amerikadagi kichik biznes namoyandalarining eng obro'lisi sifatida tan olinib, men hammasini uddalayman tamoyili asosida ish olib boruvchi 50tadan biri sifatida Oq uy tomonidan ro'yxatga olingan. U dunyo kezib seminarlar o'tkazadi, ma'ruzalar o'qiydi. U ko'pchilik sevib o'qiydigan faol harakatlar aloqa
Toza instinkt kabi kitoblarning muallifi. Otasi o'yindirlik, kasbga loyiqlik testini ishlab chiqqan bo'lib, Keti Kolbi ko'p narsani undan o'rgangan. Otasining oq fotihasini olib, undan o'rgangan bilimlariga tayangan holda yangi avlod testlarini tuzishga kirishdi. Agar siz Kolbi haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, 3wrich.com Kobl saytiga kiring. Shaxsan o'zim Keti Kolbini samimiy hurmat qilaman. Men va uning asosiy maqsadimiz ta'lim tizimlarini har bir o'quvchida hurmatga sazovor odam ko'rishga majbur qilish. O'zingiz yoki farzandingiz ruhiy portretini tuzmoqchi bo'lsangiz, yuqorida qayd etilgan saytga kiring. Bolalar testi Kolbi Yandex deb ataladi. Bolalar ruhiy portreti 3ta savol orqali tuziladi. Sen qanday yaxshi o'qiy olasan? Sen qanday yaxshi dam ola olasan? Sen boshqa bolalar bilan qanday yaxshi muloqotga kirisha olasan? Men o'z test natijalarimni tahlil qilganimda maktabdagi muammolarim sabablarini aniqladim. Ishonamanki, siz ham farzandingiz bilan test sinovlarini o'tib, o'zingizni qiziqtirgan savollarga javob olasiz. Boy bola, aqlli bola. Robert Kiyosaki. Muvaffaqiyat o'z-o'zi bo'lish erkinligi. Bolaligimda o'qituvchilarim aytishardi: "Faqat yaxshi bilim olib, yaxshi ishga ega bo'lish mumkin." Ulardan farqli o'laroq boy odam bir varaq qog'ozni pul oqimi kvadrantlariga bo'lardi. Meni bir umrga R kvadrantiga bog'lab qo'yadigan yaxshi ish top maslahati o'rniga boy odam 4 xil kvadrantdan birini tanlash imkoniyatini tavsiya qilardi. Maktabda o'qishga qiynalganimda esa aqlli odam o'zimga yoqadigan o'qish usulini tanlashimni tavsiya qilgan. Ko'pdan birini tanlash muvaffaqiyat imkoniyatlarini oshiradi. Bugungi dunyoda bizda tanlash imkoniyatlari ancha ko'proq. Har gal yangi avtomashrut yoki kompyuter kompaniyasi ochilganida kasb va mansab tanlash imkoniyatlarini kengaytiramiz. Bolalarni tarbiya qilish muammolaridan biri ham imkoniyatlar ko'pligidan kelib chiqishi mumkin. Chunki bir narsada e'tiborni to'xtatish murakkablashadi. Shunga qaramay, qanchalik tanlash imkoniyatlari ko'p bo'lsa, shunchalik muvaffaqiyatga erishish imkoni ortadi. Agar ota-onalar bolalarini tanlashdan chegaralab, uni qilma, buni qilma deyaversa, bilingki, ular aytganlarining teskarisini qiladi. Mening omadim bor ekan, ota-onam meni hech narsadan cheklashmagan, hatto tanlash variantlarini ko'paytirishmagan. Agar men umumiy qoidalarga rioya qilmay, chegaradan chiqsam ham, indamay turavering degan emas albatta. Ikkala otam ham bu mumkin emas deb ko'rsatmagan. Keti Kolbining gapi bo'yicha o'z-o'zi bo'lish erkinligi muvaffaqiyat garovi. Maktabga bor, yaxshi o'qi, yaxshi ish topasan maslahati o'rniga boy otam quyidagilarni tanlashimni tavsiya qildi. Bu haqda Pul oqimi kvadranti kitobimda batafsil yozilgan. Bu kitobimni o'qimaganlarga tushuntirib o'taman. R kvadrantiga yollanib ishlaydiganlar kiradi. S kvadrantiga kichik biznes egalari, erkin kasb egalari, V kvadrantiga o'rta va katta biznes egalari, I kvadrantiga investorlar kiradi. Men tanlash imkoniyatiga ega bo'lib, o'z taqdirim o'zim hal qilish uchun nimaga o'qishimni aniqlab oldim. Vaqt o'tishi bilan har bir kvadrant uchun o'zining soliq qonunlari borligini bilib oldim. Bu ham kelajagimni tanlashda ta'sir ko'rsatdi. Hamma kattalar buni tushunadi. Soliqlar bir umr to'lanadigan eng katta xarajatlardan hisoblanadi. Bu soliqlarning eng og'ir qismi R va S kvadratlariga to'g'ri keladi. Men shunday variantni tanlashim kerakki, o'sha variant bo'yicha o'qiganimda meni V va I kvadratlarga olib kelsin. Katta bo'lganimda shu kvadratlarga o'tishni istardim. Bugun qaysi kvadratga tushib qolganimizdan qat'i nazar, barchamiz investor bo'lishimiz kerak, ya'ni I kvadratiga tushishimiz lozim. Davlat yoki kompaniya nafaqaga chiqqandan so'ng o'z xodimlari haqida qayg'uradi deb o'ylaydiganlar bundan mustasno. Boy ota menga bergan baquvvat moliyaviy start tanlash imkoniyatlari bilan bog'liq bo'lgan va moliyaviy hisobotimga uning oqibatlari ta'siri tushunib turilgan. Agar siz moliyaviy hisob sxemasiga nazar tashlasangiz, bunday bilimlar qanchalik zarurligini bilasiz. Moliyaviy uy vazifamizni bajarayotib, Mayk va men tushundikki, har bir olingan dollar bilan tanlash imkoniyatlarimiz orta bordi va bu tanlash imkoniyatini xarajatlar kolonkasidan qidirish lozim edi. Bundan tashqari har bir topilgan yoki xarajat qilingan dollar ma'lum oqibatlarga olib kelardi. Budjetdan pul topib passivga sarflasak, kambag'allashtirishi, aktivga xarajat qilsak, boyitishi bizga ayon edi. Yosh bo'lishimizga qaramasdan aktivga investitsiya qilishni tanlashimiz bizga uzoq muddatli ijobiy oqibatlar keltirishini bilardik. Agar biz shu yo'lni mahkam tutsak, o'qishimiz natijalaridan qat'i nazar boy bo'lamiz. Maktabdagi bilimlarimiz qanday bo'lmasin, moliyaviy yutuqlarimiz sezilarli bo'ladi.
Qo'shni eshikdagi millioner kitobining muallifi Thomas Stanley o'zining Millioner aqli nomli oxirgi kitobida yozishicha, maktabda yaxshi o'qishning moliyaviy muvaffaqiyat bilan hech qanday bog'liq joyi yo'q. Buni tushunish qiyin emas. Bizning o'qish tizimimiz asosan akademik va professional bilimlarga zo'r berib, hozir zarur bo'lgan moliyaviy bilimni bermaydi. Farzandingizni moliyaviy bilim asoslariga o'rgatib, moliyaviy kelajakni nazorat qilish ko'nikmalariga o'qitasiz. Bu ko'nikmalar ularda bir umrga qoladi. Qanday ishda ishlashi, qanaqa mansab tanlashi, maktabda qanday o'qishdan qat'iy nazar. Boy odam qayta-qayta aytardi: pul odamni boy qilmaydi. Ko'pchilik katta pul topar ekan, yanada chuqurroq qarzga botadi. Mana shuning uchun ham pul odamni boy qilmaydi. Boy odam Mike bilan meni shunga o'rgatardiki, har bir xarajat qilingan dollar bizga tanlash imkonini beradi. Tanlangan variantimiz esa o'ziga yarasha oqibatlarga olib keladi. 4 soniyaning kuchi. Ko'pchiligimiz quyidagi maqollarni ko'p eshitganmiz. Bir kishi jang maydonida bekor bo'la olmaydi. Bitta kala yaxshi, ikkitasi undan ham yaxshi. Shaxsan men bu maqollarni ma'qullayman, lekin o'qish tizimi ularning ma'nosiga qo'shilmaydi. Sarmoya qilish uchun ko'rsatmalar kitobimda tetraedr kuchi haqida yozgan edim. Pastda ko'rayotganingiz tetraedr yoki piramida. Seriometriya o'rganayotib bildimki, tetraedr oddiy, qo'zg'olishi eng qiyin bo'lgan hajmli figura. Shuning uchun Misr piramidalari bizning zamongacha yetib kelgan. Ularning o'zgarmay saqlanishi sababi 4 soniyaning kuchida. Astrologik hisoblar 4 xil belgi asosiga qurilgan. Yer, havo, suv, olov. Shu 4 belgidan hajmli figura tuzilsa, tetraedr hosil bo'lardi. Pul dunyosiga murojaat qilsak ham, pul oqimi 4 kvadrantiga duch kelamiz. Qadimgi Yunon faylasufi Gippokrat odamlarni 4 xil temperamentga bo'lishini aytgan. Xolerik, sanginik, flegmatik, melanxolik. 1950 yillarda Isabel Mayere va uning onasi shaxslar klassifikatsiyasini tuzib, Mayere Briggs tipologiyasi deb nomlangan kitobida ham odamlarni 4 guruhga bo'ladi: boshqaruvchi, ta'sir ko'rsatuvchi, qo'llab-quvvatlovchi, yon beruvchi. Hozirda bu klassifikatsiya ko'p kompaniyalarda qo'llaniladi va kimni qanday lavozimga ishga olishda juda qo'l keladi. Men esa bu masalada 4 sonning kuchi qiziqtiradi. O'qitish turlari bo'yicha ham odamlarni 4 guruhga bo'lishadi. Ulardan faqat bittasi maktab tizimini tan oladi. 12 sonining kuchi. Hammamiz bilamizki, 1 yilda 12 oy bor. Zodiak aylanasida 12 ta belgi mavjud. Insoniyat tarixida 4 va 12 sonlari alohida ahamiyatga ega sonlar sifatida namoyon bo'lgan. Afsuski, bizning ta'lim tizimimiz faqat bir o'qitish usulini va bir xil iste'dodni tan oladi. Kitob yozishdan maqsad o'qitish usullari 4 xil ekani, farzandlar 12 xil iste'dod turidan bir yo'la bir necha iste'dod sohibi bo'lishi mumkinligini ota-onalarga tushuntirishdan iborat. Har gal bolangiz ko'ziga qaraganda esingizda tursin. Bu kichkina jussaning qayeridadir biz qidirayotgan iste'dodlar berkitilgan. Aziz tinglovchi, ushbu kitob sizlarga manzur keldi deb umid qilamiz. Kommentariyada yana qanday kitoblarni eshitishni istashingizni yozib qoldiring va kanalimizga obuna bo'ling. Ham Audiobooks YouTube kanali kitoblari sizni hayotingizni o'zgartirishda yordam bera olgan bo'lsa, biz bundan bag'oyatda xursandmiz.